Uydagilarga bu ovqatni tayyorlab berganimda, bu ovqatni tayyorlash uchun ishdan vaqtli kelgandirsiz, rosa ezma bo'lsa kerak deb o'ylashdi. Lekin hech ham unaqa emas. Bir soatda ovqatim tayyor bo'ldi. Bu uchun birinchi bo'lib qozonimizga yog' solib, kartoshka va sabzilarimizni chiroyli qilib qizartirib qovurib olamiz. Va ularni boshqa idishga olib, piyozlarimizni ham tillarang qilib qovurib, ustidan qovurilgan kartoshka va sabzini solamiz. Ketidan maydaroq qilib to'g'ralgan светофор болгарский va чеснок larni solib, bitta yaxshilab qovurib olamiz. Va ustidan yarim osh qoshiq tomatdan solib, ozgina shakar sepib, suv solib dimlab qo'yamiz. Bu orada lahm go'shtlarimizni shunaqa ingichka qilib kesib, ustidan qo'yish uchun dumbalarni ham xuddi shunaqa ingichkalikda kesib, lahm go'sht ustidan dumbani taxlab, ustidan tuz va ziravorlardan sepib, bir ikki bo'lak piyozdan qo'yib, xuddi shunaqa videoda ko'rsatilgandek qilib rulet shaklida o'rab olamiz va зубочистка bilan mahkamlab qo'yamiz. Manda lahm go'shtlarim kattaroq kesilgani uchun teng o'rtasidan bo'lib yubordim. Qaranglar, qanaqa kichkinagina, yeyishga удобный bo'ladi. Endi bularni dimlangan ovqatimiz ustidan terib, ustidan xohishga ko'ra mazasi uchun ozgina pomidorlardan terib, ozgina yana suv sovorib dimlashga olib qo'yamiz. O'rtadan pastroq olovda 40 minutda ovqatimiz shunaqangi shira tortib, сок larga nondan botirib yeyishli bo'lib, сочный bo'lib chiqadi. Endi bu videoni har safar ужин ga nimadir необычный ovqatlar qidirib yuradigan tanishingizga jo'natib qo'ying. Bunaqasini ular aniq tayyorlab ko'rishmagan.